Karantin tugagandan so'ng uy qurmoqchi bo'lgan do'stlarimiz e'tiboriga, uyingizni tashqi fasadidan ichki fasadiga ko'proq e'tibor bering. Uyingizning ichkarisidagi qulayliklar, ranglarning bir-biriga uyg'unlashishi sizning kayfiyatingizni ko'taradi va yanada hayotga bo'lgan qiziqishingizni uyg'otadi. Biz sizga mana shunaqanki bugun ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan dizaynni tavsiya qilamiz. Mana shu dizayndan foydalanib, o'zingizni, uyingizni juda ham go'zal holatda tugatishingiz mumkin. Sizlar bilan UzBlock YouTube kanali bo'ldi va Kamina Quvonchbek.